Hurmatli obunachilarim, demak mana shunaqa jonli efir orqali sizlar bilan ko'p-ko'p bog'lanib turamiz, hali yana gaplashamiz. Sizni yaxshi ko'raman, rahmat. Men ham sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. O'shaning uchun sizlar uchun videolar olaman, joylab boraman. Namuncha turqing sovuq, bachkan. Raqslaring juda xunuk, boshqa raqsga tushmayman. Sizni ijodingizga omad, rahmat kattakon. Sizlarga ham omad tilayman. TikTokimni, Instagramimni, YouTube kanallarimni kuzatib boringlar. U yerdan sizlarga yoqadigan kulgili zo'r videolar joylayman yana. Mana bizga yana yozganlar bor. Bashering qursin o'sha. Uyatsiz, uyalmaysan ko'p katta bo'lar. Hurmatli do'stlar, demak, jonli efir o'chiradigan vaqt bo'ldi shekilli. Yana sizlar bilan bog'lanaman. Sizlar ko'proq like bosib, kommentariya yozib turinglar va yaqinda sizlarga katta giveaway qilib sovg'alar topshiraman. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Tur, yo'qol. Negativchilar hozircha yozib turibsin. Obunachilarim hali milliondan oshadi. Men nomer 1 bo'laman. Eng zo'ri bo'laman. Bu yil o'qishga kirgan talabalar soni juda ham ko'p bo'ldi. Dadam, yaxshilab o'qigan qizim, biz paytda bunday sharoitlar bo'lmagan deb aytdilar. To'g'ri aytibdilar. Voy, qara, oshiring kelyap. Sal sekinroq gapir, eshitib ham qolmasin. Sekin gapiraman. Salom qizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hormaydi. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz qalay? Yaxshi, rahmat. O'qishlar qalay? Yaxshi, xudoga shukr. Charchamadingizmi? Yo'q. Men keldim. Yuringlar, sizlarni tashlab qo'yaman. Sizni ovora qilib qo'yamiz-da. Yo'q, shart emas. O'zimiz ham yetib ola olamiz. Uyimiz yaqin-ku. Ha, yo'q, nega ovora bo'lar ekanman? Baribir ko'chadaman. Yuntos. A, baribir ham avtobus kutib turasiz-ku hozir, to'g'rimi? To'g'ri. Yuringlar. Mayli. Ketdik. Yur, mayli. Hozir onasi yaxshi kelasin dadasi? Ha, rahmat, keldim. Aha, bu dasturxonlar tuzatilgan. Nima gap? Sovchilar kelib ketishdi. Oling dadasi. Kim ekan? Yunusobodda turar ekan dadasi. U kelgan sovchi ayolini ismi Dilravoy ekan. Shunaqa bamani gaplari ham, shunaqa aqlli ayolki, o'g'liga ham yaxshi tarbiya bergan bo'lsa kerak, to'g'rimi? Yigit nima qilar ekan? Shundan gapir. Anig'ini aytmadi. Shu biznes qilarmish. Aytgancha jentira mashina olayotgan ekan. Gaplaridan juda ham to'q, boyvachcha oilaga o'xshaydi. Ey. O'ylab gapiribsan? Nima jentira mashina olayotgan bo'lsa, boy bo'lib qoladimi? Ha, o'zingizda yo'q-ku. Mayli, obdon surishtirish kerak. Bir marta kelganda abu boy ekan deb qizingni qo'shqo'llab berib yubormisan-ku, to'g'rimi? Bilaman dadasi, bilaman mana. Qizimiz ham yaxshi yashasin deymanda. Qo'l uzatgan joyiga yetsin. Hech narsadan zo'riqmasin deb niyat qilamanda. Hozir biznes qilayotganlarning hammasini oshiq-olchi bo'lib qolgan-ku. Bo'pti. Sen ham oilasini yaxshilab surishtirgin. Men ham otasini kimligini, nima ish qilishini surishtiraman. Ha, aytgancha otasi chet elda emish. Qarang dadasi, zap bizga mos oila chiqdi dadasi. Dadasi, omadimiz keldi. Oyi, nega bugun meni o'qishdan qoldirdingiz? Bugun uchrashuvga chiqasan. Ah? Qanaqa uchrashuv oyi? Bir yaxshi oiladan sovchi keldi. Yigitni rasmini ham ko'rsatishdi. Chiroyli, xushbichim. Eng muhimi boyvachcha. Jentira mashinasi bor ekan. Oyi, meni turmushga bermoqchimisiz? Hali yoshman-ku. Voy, nima bo'pti? Nima hayron bo'lasan? Ha, tengi chiqsa tekin ber degan. Hali o'qishim tugamagan bo'lsa,
Men yigitni onasi bilan gaplashdim. O'zimiz kerak bo'lsa o'qitib olamiz deyishdi. Sen tezroq tayyorlangin. Ana men olib bergan yaltiroq ko'ylaging bor-ku, o'shani kiyib chiqqin, xo'pmi? Kuyov bolani ko'ynini olgin, xo'pmi? Ha, endi qiz bolaga o'xshab nozik qarashmalar qilgin. Ha, buni umr savdosi deb qo'yibdi qizim. Oyi, nimalar deyapsiz? Dadam bu haqida biladilarmish-ku? Voy, albatta biladilar-da. Sen xavotir olma. Nima, men dadangdan ruxsatsiz biron ish qilamanmi? Oilasini ham surishtirdim. Bizi ko'ynimizdagidek oila ekan. Menga qara, sen chiroyli pardoz qilgin, xo'pmi qizim? Bunaqa kuyovni kunduzi chiroq yoqib ham topa olmaysan. Ramizjon, Ramizjon. Bo'la qol qizim, tez-tez. Hurmatli obunachilar, demak, kirib eng so'nggi postimda aktiv bo'linglar, like bosinglar, kommentariya yozinglar va sizlarni storiyaga joylayman. Tushundinglarmi? Aleyküm assalom. Qalaysiz Mumtozaxon? Yaxshi. Yaxshi keldim. Mana bu gul sizga. Rahmat, juda ham chiroyli ekan. Kutib qolmadingizmi? Yo'q, kutib qolmadim. Marhamat, o'tiring. Rahmat. Ixtiyor bo'ling. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Kuttirib qo'ymadimmi? Yo'q, o'tirdim. İstoriya qo'yatdim. Ha. Ijtimoiy tarmoqlarda faolmisiz? Shunaqa desa ham bo'ladi. O'zingiz qaysi sinfdan foydalanasiz? Men faqat Telegramga kiraman, chunki o'qishda juda ham ko'p kerak bo'ladi. Instagram, YouTube, TikTok bilan kirmaysizmi? Yo'q. Ularga ortiqcha vaqt sarflagim kelmaydi. Undan ko'ra kitob o'qiyman. Ha, uzr. Nima deyotdik? Ha, to'g'ri qilasiz kirmasdan. Meni bo'lajak xotinim Instagram, TikTok qilib yurishiga qarshiman. Men ijtimoiy tarmoqlarga kirmaganingiz yaxshi. Juda ham chiroyli joy ekan. Sinam. Sizga yoqqan bo'lsa xursandman. Agar xohlasangiz bundan ham yaxshiroq joyga borishim mumkin. Yo'q, yo'q, shart emas. Aytyapman-ku, chiroyli, shinam deb. Juda ham qulay. U bu narsa buyurtma beramiz. Mayli. Ofitsiant qarab olsin. Sir bo'lmasa, ish joyingiz qayerda joylashgan? Ishimmi? Yaqinda yangi ofis olmoqchiman. O'sha ofisimni olib, hujjatlarini hal qilib olay, keyin aytarman qayerdaligini, maylimi? Ha, tushunaman, biroz qiyin. Endi hujjatbozlikka vaqt bilan ko'proq pul kerak-ku. To'g'ri. Ofitsiant kelmadi. Ofitsiant qarab olsin. Rams? Ha, oyi, hozir kiyinib olay. Voy, yaxshi keldingmi, bolam? Nima bo'ldi? Nima bo'lish kerak, oyi? Qizni ko'rdingmi? Yoqdimi senga? Yaxshi, yoqdi, oyi, yoqdi. Mana shu mataxing ulgurib 5 minutga mamga qo'yib tur. Men bilan odamga o'xshab gaplashgin. Oyi, reklama masalasida bitta obunachim yozyapti. Shunda gaplashib oling. Jonga tip ketdi shu reklamalaringiz ham, bemani qiliqlaringiz ham.
O'zichi, butunlay shu narsani yig'ishtirib qo'ysang bo'lardi endi. Oy, reklama bu pul degani. Shuncha pul qayerdan kelyapti? O'zi qamoqdan seni bir marta zo'rg'a olib qo'ygan edim. Yaxshi ham mahalla aralashib kafil bo'ldi. O'zichi, anu giveymi, allam bola o'yinlaringni boshlab yurmagin boshqatdan, xo'pmi jon bola, xo'p. Hurmatli obunachi, men siz bilan ishlashga tayyorman. Xudo xolasa siz reklamangizni zo'r qilib, dodacha qilib olib beraman. Ko'ngling sog' bo'lsin. Oy, eshityapsanmi mani? Nima? Dodachasi nima bo'ldi yana? Zo'r, yaxshi degan oy. Voy bolam. Dadasi. Qizingiz bugun uchrashuvga chiqib keldi. Qachon? Bugun. Haligi men yoshlar bir-birini ko'rsin. Yoqtirsa, yana ko'ramiz dedim-da. Onasi. Ammi senga oldin ularni oilasini surishtir degandim-ku. Vahima qilmang. Surishtirdim. Oilasini yaxshi deyishdi. Mana qizingizam o'zi yigit bilan ko'rishib keldi. Xo'sh, qanaqa ekan? Yoqqan ko'rinadi. Boshini egib uyalib yuribdi-ku. Hech narsa degani yo'q. Sovchilari yana kelinglar, ishni pishitamiz desam, siz nima deysiz? Mayli. Shunaqa degin. Onasi, sen sal shoshatganga o'xshayapsan. Buni umr savdosi deb qo'yibdi. Shoshilmasligimiz kerak. To'g'ri kuya dadasi, lekin yaxshi oilani qo'ldan chiqarmaylik deyapman-da. Uzoqqa bormaylik. Mana Singiz Qunduzxonni ko'ring. Er yaxshi pul topmagani uchun xor bo'lib qiynalib yuribdi. Bolasi kasal bo'lganda ham o'zingiz davolanish uchun pul berdingiz, to'g'rimi? Sizni ham pulingizni oshib toshib yotgan joy yo'q-ku? Ertaga biz ham qizimiz qiynalib qolmasin, boy yashasin deyman-da. Ha, bu borada haqsan. Gaplaring to'g'ri. Hozir pullaring ko'p bo'lsa, hayot ham sen uchun mazza bo'lib qoladi. Endi o'z bilasiz-ku. Nima qilay? Sovchilarga roziligimizni aytamizmi? Mayli. O'zing bilasan. Voy. Shunaqa gaplar dugonajon. Mumtoz, hech tasavvur qila olmayapman. Sen turmushga chiqasanmi? O'qish nima bo'ladi? Keyin qiynalasan-ku. Bilmadim. Turmushga chiqib ham o'qiyotganlar bor-ku. Ramzaka boyvachcha ekan. Ancha joyi qo'li yetarkan. Dekanlar bilan ham o'zim gaplashaman deb aytdilar. Mo'yinni bilasanmi? Jantrasini ko'rsang og'zing lay ochilib qoladi. Xullas, oyim, dadam rozi. Men nimayam dirdim. Eldor aka nima bo'ladi? Uni umidvor qilib qo'ygansan-ku axir. Men uni umidvor qilmaganman. O'zi ortimdan yurardi. Shaldiroq Sparkni haydab yurursan. Axir unga befarq emasman degandingku. Endi o'zgardim. Xullas, Ramzaga ko'p pul topadi. Menga yoqadi. Mayli, o'zing bilasan. Bo'pti, yaxshi samol. Yaxshimisiz Mohina? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abu Mumtoz begim ko'rinmaydi. Hali sizga aytmadimi? Nimani? Mumtoz begim turmushga chiqyapti. Nima?
Hazırlaşıyorsunuz mu? Nega hazırlashaman? Uyiga boy oiladan sovchi kelgan ekan. Ota-onasi rozi bo'lishibdi. Mumtozbegim ham qarshi emas. Hech tushunmadim. O'qishi nima bo'lar ekan? Bir gap bo'lar. Boy oiladan deng. Mayli, rahmat. Demek, siz TikToker ekansiz de. Bunu sizga oldinroq aytmoqchiydim. Keyin mag'rur bo'lmadi. Menga sizni biznesmen deyishgan edi. Biznesimni endi boshlayman. Hozircha pul yo'yapman. Boshqa sohalarda ham o'zimni sinab ko'rdim, nimagadir olmadim kelmadi. Endichi. Endi shuni davom ettirmoqchimisiz? Hozircha. TikTokerlikdan yaxshi pul topsa bo'ladi. Menimcha. Lekin kelajakda buni kasb desa bo'ladimi? Ota-onangiz bunga qanday qarashadi? Otam to'liq bilmaydilar. Onam biladilar. Reklamadan yaxshigina pul kelib turadi. Mana yaqinda mashina oldim. Nasib bo'lsa kelajakda uy olish niyatim bor. Yomon joy yo'q menimcha. Lekin meni ota-onam bunga qarshi bo'lishadi. Bundan chiqdi, to'yimizga ham rozilik berishmaydi. Nega endi? Hozir hamma narsani pul hal qiladi. Puling bo'lsa qo'ling hamma joyga yetadi. Siz menga turmushga chiqsangiz yaxshi yashaysiz. Qo'lingiz to'q bo'lsin bu tarafdan. Menga ishonsangiz bo'ladi. Bilmadim. Men ketishim kerak. To'xtang, buni yemadingiz-ku, yana qachon uchrashamiz? Bilmadim. Men yaxshilab, obdon o'ylab ko'rishim kerak. Onasi. Ortiqcha xarajatlar kerak emas. Juda bu ro'yxatni cho'zib tashlamagin. Voy, nimalar deyapsiz? Bitta-bitta qizingizga xarajat qilasiz-da dadasi. Voy, dadasi, menga qarang. Bo'lajak quda bilan gaplashdim. Potixa kunini ham belgilaylik deyapti. Mana u ro'yxatni ham so'rayapti-da. Muncha shoshasan-a. Nima qizingni erta qutulmoqchimisan? Nega unaqa deysiz? Yaxshi, tagli, tugli joy chiqqanda beraylik deyapman-da. Kuyovingiz biram saxiy, biram qo'li ochiq. To'yga hamma xarajatlarni o'zim qilaman deyapti. Sizlar ortiqcha urinmanglar. Hamma mebellar o'zimiz qilamiz deyapti. Voy, oilasi biram o'zimizga mos dadasi. Qizimiz biram baxti ochildi, biram baxti kuldi. Mayli. Ilohim aytganing kelsin. Bo'lajak qudamiz hamma xarajatlarni o'zim ko'taraman deb bekorga kerilmadi. Ha, bolasi toparmon, tutarmon bo'lgani uchun kerilib yuribdi. Qo'li ancha joyga yetadi shekilli dadasi. Nihoyat bizni ham bag'rimizga shamol tegadigan bo'ldi. Dadasi, yoshlar to'ydan keyin chet elda dam olib kelsin deb aytdi. Shunaqa degan. Mayl. İlohim baxtını versin. İlohim, İlohim dadasi. Mumtoz begim shoshma. Gaplashib olishimiz kerak. Nimani gaplashamiz? Turmushga chiqayotgan ekansan? Rost. Menga qara. Kim o'yi ket? Kimligim nima ahamiyati bor? Menga qarang. Nega odamlar bir-birini hayotiga aralashib berishadi? Bir-birini muhokama qilib, g'ibat qilib, orqasidan gap tarqatishadi. Turmushga chiqayotganimga chida olmayapsiz-da, to'g'rimi? Meni hayotim, bu meni hayotim. U o'zimga bog'liq. Tushundingizmi? Men turmushga chiqayotgan yigitni simiramiz. Uni sevasanmi? Hali sevishga ulgurganim yo'q.
Lekin u boyvachcha. Oylaga ko'chyapman degin. Ha? Boy yashagim kelyapti. Nima bo'pti? Sizni minib yurgan Sparkiz bilan hech qayoqqa borib bo'lmaydi. Uni esa yangi jentrasi bor. Yaxshi. Sen uchun xursandman. Agar o'sha jentra seni baxtli qilsa, o'qiyor. Hazır. Hazır. Kim? Selam bırakın, gelin, gelin. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Yaşımız yok. Gelin. Çatçam yapsın mı? Rahmet, yaşı gel yapsın. İşten kaydı, bir kırıp ödeyi dedim. Siz de iki ağız yapın bu arada, aile mi? Hop, hop. Yürüyün. Uyda, bafurca çay içip yapışalımız. Gelin. Gelin, hoş geldiniz. Çerçemezden yaş gel yapsın. Rahmet, siz yaşımızsınız. Rahmet, gelin. İlahi amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Hammamiz o'ynab, kulib yuraylik. Yaxshimisiz, siz yaxshi keldingizmi? Rahmat. Charchamasdan. Rahmat. Yaxshimisiz? Bir daqiqada shunday choy damlab chiqaman. Yo'q, yo'q, kerak emas, kerak emas. Men o'g'lingizni masalasida kelgan edim. O'g'limni masalasida? O'g'lingizni qilib yurgan ishlar haqida gaplashib olishga chiqqan edim. Nima ishlar qilib yurgan ekan? O'g'limga nima qildi? O'g'lingiz internetda ja mashhur. Har xil qiliqlar qilib allam balo videolarni joylashtiradimi? Tunov kuni hokimiyatda yoshlar masalasi bo'yicha yig'ilish bo'lgan edi. O'sha yerda menga ko'rsatishdi. To'g'risini aytsam, opa, juda ham uyalib ketdim. Siz nega uyalasiz? O'g'lingiz har xil qiliqlar qilib videolarni internetga tarqatayotganligi uchun-da? Nima uchun bo'lardi? O'g'lim halol yo'l bilan pul topyapti. Birovning molini o'g'irlayotgani yo'q, jonini olayotgani yo'q. O'z harakati bilan mana shuncha ish qilib qo'ydi. Birov bizga bir tiyin pul berib qo'ygani yo'q. Bilaman, Dilara opa. Lekin tangani ikkinchi tarafi ham bordi. Ramz bir marta odamlarga gif o'yini o'tkazib, odamlarni aldagan. Keyin ishi sudgacha oshdi. To'g'rimi? Mahalla ko'y o'rtaga tushib, qamoqdan saqlab qolgandik. Endi shuni menga hamisha eslatib turaverasizmi? O'g'lingizni qilayotgan bu ishlari erkak kishiga yarashadimi? O'zingiz o'ylab ko'ring. Yosh bola bo'lsa ham mayli. Axir kop-katta yigit bo'lib qoldi. Ustiga ustak yana qaysidir oila bilan quda bo'lib qo'yibsiz. Ha, menimcha ular o'g'lingizni bu qilib yurgan ishlaridan umuman xabarlari yo'q. Agar haqiqatni bilishsa, qay ahvolga tushar ekan? Menga qarang. Mahallada ishlayman deb hammani oilasiga shunaqa aralashaverasizmi? Men birovlarning maslahatiga quloq solmoqchi emasman. Dilrabo opa, har bir oila bizni nazoratimizda turadi. Ular o'stirayotgan farzandlarini sog'ligi, axloqi, tarbiyasi, jamiyatda o'zini qanday tutishi, hammasiga biz javobgarmiz. Turmush o'rtog'ingiz bilan ham kelishmovchiliklar sabab janjallashib qolgansiz. Mana, qaysidir musofir yurtda pul topaman deb ishlab yuribdilar. Endi o'g'lim yaxshi pul topayapti deb bunaqangi buzuq ishlarga yo'l qo'yib bermang-da, opa. Men bunga jim qarab tura olmayman. Qo'lingizdan kelganini qiling, tushundingizmi? Tushunarli. Xo'sh, endi nima qilmoqchisan, Gonajon? Bilmadim, Mohina. Eldor akamga ham jahl ustida qo'pol gapirib qo'ydim. Shuni o'ylasam yuragim siqilib ketyapti. Lekin baribir oyimga haqiqatni aytishim kerak. Oyinga aytganing bilan vaziyat o'zgararmikan? Nega bunday deyapsan? Chunki oying seni boy oilaga kelin bo'lishingni xohlagandilar. Ramz TikTokerlik orqasidan yaxshi pul toparkan-ku. To'ylarga ham chiqarkan. Lekin men bo'lajak turmush o'rtog'imni bunaqa tasavvur qilmaganman-da, Mohina.
Doğrusu, oylay verip sıkılıp gittim. Nega sıkılasan? Bor, oyunga shartta ayt. Masalani hal qil. Bu sen o'ylaganchalik oson emas-da. Fotiha qilish uchun hamma narsani tayyorlashyapti. Bir tarafdan o'ylab qarasam, balki bu hammasi yaxshilikkadir. Bekorga bu ishlar bo'lmayotgandir. Agar hozir haqiqatni aytsam, hammasi barbod bo'lishi mumkin. O'z baxtimni o'zim yo'qqa chiqazgan bo'lamanmi? To'g'rimi? Ramiz, seni baxtingmi, yo'qmi, buni bilmaysan-ku. Seni gaping ham to'g'ri. Qiz bolaga baribir qiyin ekan. Mumtoz begim, nima bo'lganda ham sen oying bilan yaxshilab gaplash. Ular haqiqatan xabar topishlar kerak. Bo'lajak kuyovlari ular o'ylagandek biznesmen emas. TikTok kerakanini bilishsin. Men ayta olmayman. Taqdirimga nima yozilgan bo'lsa, shu bo'ladi. Bilasanmi, kommentariyada qarg'ab, so'kishadi. Shuni nimasi yaxshi endi? Kelishimdan maqsad men siz quda bo'layotgan Dilraba xonning xonadonini juda yaxshi taniyman. O'zim 20 yildan beri shu mahalla fuqarolar yig'inida ishlayman. Shunaqa deng. Xush kelibsiz. Rahmat. Xonadoningizga kelishimdan maqsad shu o'z vazifamni bajarib qo'yish. Eshitishimcha Dilraba xon bilan quda bo'layotgan ekansiz. Tabriklayman. Yoshlarga baxt tilayman. Lekin bo'lajak kuyov haqida surishtirdingizmi? Nega buni so'rayapsiz? Bilasizmi? Gap shundaki, Ramiz o'zi yaxshi yigit, yomon emas. Lekin hali shu vaqtgacha birorta kasbni boshini tutmadi. Institutda ham o'qimagan. Qo'lida bir tayinli hunari ham yo'q. Tushunmadim. Uni biznesmen deb aytishgandi. Ha, Dilraba opa o'g'lini qiladigan ishini yashirgan shekilli. Siz ochiqroq gapiring. Qanaqa qiladigan ish? Hozir yoshlar hayotga juda yengil qaraydigan bo'lib ketishgan. Yarashgan, yarashmagan qiliqlar qilib internetga joylashtirishadi. Rasmlarga tushishadi. Shuni orqasidan pul topishadi. Endi bu pul qanchalik halol yoki boshqa bunisini bilmayman. Ramz ham TikTokermi bilmayman. Har xil bachkana videolarga tushadi. O'zbek yigitiga yarashmaydigan qiliqlari bor. Jiddiy gapiryapsizmi? Ha, yana 6 oy oldin shu internetda give o'yin o'tkazaman deb odamlardan pul olgandi. Omadi kelmay, hammadan qarz bo'lib ketgan edi. Ishi sudgacha oshgandi. Ozodlikda yurish uchun mahalla kuy o'rtaga tushib kafil bo'lgandik. Nimalar deyapsiz? Qanaqa sud? Haqiqatni bilib qo'ying dedim-da. Surishtirdim. Oilangiz obro' e'tiborli xonadon ekan. Qizingiz ham hali yosh. Institutda o'qirgan. Ertaga oliy ma'lumotli bo'ladi. Yana bilib-bilmay xato qilib qo'ymanglar dedim-da. Yo'q, yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Qanaqasiga? Dilrabo axir o'g'lini biznesmen, do'konlari bor degandi. Hali odamlar aldab pulini shilib yuradimi? Otasini ham chet elda biznes qiladi degandi. Dilrabo opa xo'jayini bilan janjallashib, xo'jayinlari chet elga ketgan. 6 yil bo'lyapti. Siz bo'lajak quda sifatida bu haqiqatlarni bilishingiz kerak. O'chir shu ahmoqingni. Ko'rsatma menga shuni. Sen o'zi u haqda bilarmiding? Bilmasdim, oyi. Bugun bildim. Ha, nima menga shuni tezroq aytmading? Qanday aytaman, oyi? Hamma ishni menga aytmasdan hal qilib tashlayapsiz-ku. Turmushga chiqishga hali yoshman desam, yo'q, to'yini qilamiz deb turib oldingiz. Jim bo'l. O'zi dardim o'zimga yetib turibdi. U yigitning bunaqa xurmacha qiliqlari borligini qattan bilayman. Yana odamlari aldab pulini olar ekan. Ishi sudgacha oshibdi. Nahotki sen uni tanimasang. Ha, hozirgi hamma yoshlar uni tanir ekan-ku. Oyi, bunaqalardan mingtasi bor. Axir men Instagram ishlatmayman, qayerdan bilaman? Uchrashuvga chiqqanimizda boqqa borgan edi. O'sha yerda bolalar, yigitlar u bilan rasmga tushdi. Ana shundan bilib qoldim.
Endi nima qilamiz, ha? Bilmayman, oyi, bilmayman. Dadangga buni qana qilib aytamiz? Boshimiz baloga qoladigan bo'ldi-ku, ha? Ey, men ham shoshildim. Yaxshilab surishtirmabman ham. Yaxshi ham uni mahallasida ishlaydigan ayol kelib aytdi. Bo'lmasa, bo'lajak kuyovim katta biznesmen deb o'zimni ham, boshqalarni ham aldab yurar ekanman-da, a? Umida. Umida. Mumtoz begim. Ve onası. Sen hammasını bilir miydin? Nimani dadasi? Men hozir restorandan kelyapman. İşxonamdagi Anvar bilan birga o'tirgan edim. Ammo qizingni sochib qo'ygan yigit o'rtaga tushib olib hammani ko'zini oldi. Bir bachkana qilinglar qilib yotibdi. O'zimni qo'yarga joy topolmasdan oxir uyalganimdan chiqib ketdim. Yo'l-yo'l aka surishtirsam, u qandaydir bir TikToker ekan. Shurosmi? Voy dadasi, o'zingiz bosing. Men qanday qilib o'zim bosaman? El yurt oldida. Meni sharmanda qilsa ham, boshimni eksa ham, men jim bo'lib, indama yuraveramanmi? Qanaqasi o'zim bosaman? Sen sovchilarni o'zing kutding. Surishtir desam surishtirmading. Sen haqiqatlarni bilarmiding? To'g'risi, bugun bilib qoldim men ham dadasi. Ularni taniydigan, mahallasida ishlaydigan bir ayol kelib aytdi. U internetda qanaqadir o'yinlar o'tkazib, odamlar pulini ishlar ekan. Nima? Qizim, sen u bolani videolarini ko'rdingmi? Qillarini qara. Tungi klublarda, restoranlarda masxarovozga o'xshab har xil qiliqlar qilib yuribdi. Voy qizim, bu yigit kishiga sharmandalik-ku axir. Umida, sen tasavvur qilyapsanmi? Yo'q. Men bunga chidolmayman. Men unaqa sharmandaga beradigan qizim yo'q. Hoziroq qo'ng'iroq qilib, hamma aloqalarni uzasan. Tushundingmi? Qo'ng'iroq qil. Assalomu alaykum. Eshitdim hammasini. Internetda har xil o'yinlar bormi? Har xil videolar bormi? O'ziga yarashmaydigan bir o'yinlaringiz bor ekan. Bundan tashqari odamlarni aldab pullarni olar ekansiz. Bu ishingiz sudgacha boribdi-ku. Ey uka, yaxshi ham baxtingizga mahalla bor ekan. Bo'lmasa hozir o'zingizni qayerda ko'rardingiz. Ey, mashq qilayotgan bachkana ishlaringiz erkak kishining ishimi shu, ha? Kechagida restoranda o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Agar biroq aytganiga ishonmasdim, lekin o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Gapiring. Bunisiga nima deysiz? Men buni orqasidan pul topaman, buni hamma qilyapti-ku. Bu hayotdan maqsad nima qilib bo'lsa ham, har qanaqangi qiliq qilib bo'lsa ham pul topsa bo'ldi ekanda. Endi gap bunday. Sizga bir aka sifatida qabul qilasizmi? Ota sifatida qabul qilasizmi? Bitta maslahatim bor. Xohlang, bu maslahatimni oling, xohlamang, olmang. Bu sizning ishingiz. Hozirgi qilib yurgan ishlaringiz o'ziga yoqishi mumkin. Mayli, o'ziga o'xshagan bir ikkita yoshlar chapagam chalishi mumkin. Lekin vaqt o'tib, bir kunlar kelib, hamma sizni orqangizdan kuladi. Bunaqa gaplarni ko'p eshitganman. Tushunarli. Xo'p, mayli. Endi uka gapni qisqa qilamiz. Men chuqur o'ylab ko'rib, bir fikrga keldim. Meni sizdaqalarga beradigan qizim yo'q ekan. Mayli. Siz ham o'ziga o'xshaganini toparsiz. Marhamat, bo'shsiz.
Şunca işler bulup getip diye düşükürüp bizim. Şunda Ramza ki sen duygularını uyan kıyam mı? Onge nispeten hiç kanaka duygu yok idi. Adi kom hayaller bar idi halas. TikToker bolaga ota-onam baribir meni bermasdi. Mahallada ishlaydigan ayol ham kelib haqiqatni aytdi. Oyimlar ham qilayotgan xatolarni tushunib yetdilar. Ramza aka bilan gaplashib oldingmi? Yo'q, telefon ham qilmadilar. Menimcha jur'at yetmagandir. Voy, qara, Eldor akami? Gulob kelyaptilar. Qara, nima qilamiz? Voy, nima qilamiz? Bo'ldi, hayajonlanma, hayajonlanma. Xo'p, ketdik, ketdik. Yur, hayajonlanma. Salom qizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Va alaykum assalom. Bugun sizga. Rahmat. Yoqdimi? Ha, juda ham chiroyli ekan.